Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz o'zimizning kuchli va zaif tomonlarimiz haqida suhbatlashamiz. Bu nima uchun kerak? Agar sizni qancha ko'p zaif tomoningiz bo'lsa, siz shunchalar kelajakda o'zingiz istagan orzuingizga erishishingizga ko'plab to'siqlarga uchraysiz. Siz aytishingiz mumkin, zaif tomonlarim nimada va kuchli tomonlarim nimada? Buni qanday aniqlashimiz mumkin deb aytishingiz mumkin. Zayıf tomonlarni aniqlashingizning eng oson usuli bir varoqni yarim qismiga kuchsiz tomonlaringizni yozishingiz mumkin. Ikkinchi tomoniga esa kuchli tomonlaringizni yozishingiz mumkin. Demak, zayıf tomonlarni qanday aniqlashimiz mumkin? Zayıf tomoningiz shunday bo'lishi mumkinki, siz qanaqadir maqsad qo'ydingiz oldingizga. Tasavvur qiling, maqsadingiz shunday. Juda ham ko'pchilik insonlar oldida bemalol gapirishni istayman. 100 kişilik, 200 kişilik auditoriyada o'zimni bemalol erkin his qilishni xohlayman deyishingiz bu sizning maqsadingiz. Va sizning zaif tomoningiz shuki, insonlar oldida siz hayajonga tushishingiz. Oyoq qo'lingizni qaltiroq bosishi bu sizning zaif tomoningizdir. Aynan ana shu zaif tomonlaringizni ustida ishlamasangiz, bu bir umr sizni xalaqit beruvchi bir vosita bo'lishi mumkin. Sabab bo'lishi mumkin. Demak, kuchli tomoningiz nima? Siz bajara oladigan ishingiz. Siz sportga borishingiz. Siz boshlagan ishingizni oxiriga yetkazishingiz bu sizning kuchli tomoningiz bo'lishi mumkin. Kuchsiz tomoningiz esa shu boshlagan ishingizni oxiriga yakunlamaganligidir. Agar siz zaif jihatlaringiz haqida jiddiy ishlamas ekansiz, unda hech qachon siz muvaffaqiyat qozona olmaysiz. Zaif tomonlaringiz va kamchiliklaringizni tuzatishingiz uchun siz avvalo sizni oldingizda turgan ko'plab muvaffaqiyatsizliklarga siz tayyor turishingiz lozim. Hech narsa birdaniga bo'lmaydi. Doimiy harakat qilish ko'nikmasini o'zingizda shakllantirishingiz lozim. Va zaif tomonlaringizni ro'yxatini tuzganingizdan so'ng dastlab birinchi haftada siz o'zingizda misol uchun bo'lishi mumkin qaysidir ko'nikmani shakllantirishingiz. Maktabdagi o'qishlarimni to'g'rilashimni yoki ko'pchilik oldiga chiqib gapirishim, ko'nikmasini shakllantirishim, yoki yana bo'lishi mumkin qaysidir zaif tomonlarim, ya'ni uyda ota-onamga quloq solmasligim bo'lishi mumkin. Kuchsiz tomon, zaif tomonim bo'lishi mumkin. Bugundan boshlab ota-onam buyurgan ishni bajarishga, bir martada bajarish harakat qilishim. Bu sizni zaif tomoningizni kuchli bo'lishiga olib keladi. Kamchiliklaringiz ustida ishlashingiz natijasida siz o'zingizda kuchli tomonlaringizni shakllantirasiz. Va hech qachon yodingizda chiqarmangki, har qanday kuchli sifatlarga ega insonning zaif tomonlari bo'lgan. Sizning shu zaif va kuchsiz tomonlaringiz bo'lishi, kamchiliklaringiz bo'lishi bu tabiiy. Ammo shu kamchiliklar bilan bir umr yashashingiz bu nihoyatda katta muammo. Bu kamchiliklardan qutulish uchun siz hayotingizda bor narsaga shukr aytishni o'rganishingiz lozim. Bo'l, men shu kungacha dangasa bo'ldim. Bo'ldi, bugundan boshlab harakat qilaman. Shu kungacha ota-onam qaysidir vazifani buyurgan vaqtida hozir deb javob qaytarardim, ammo bugundan boshlab hozir degan so'zni ishlatmayman. Shu kungacha ertalab kech uyg'onardim, bu mening zaif tomonim edi. Ammo bugundan boshlab ertalab vaqtli uyg'onaman. Va har kuni takrorlashingiz natijasida siz ma'lum bir natijaga erishishingiz mumkin. Hech qachon esingizdan chiqarmang. Siz jangchisiz va aynan siz bugunoq jang maydoniga tusha olishingiz lozim. Jang maydoniga tushishingiz uchun esa avvalo o'zingizga ishonishingiz lozim. Men qila olaman, qo'limdan keladi va uddalay olaman. Men ishonamanki, siz uddalay olasiz. Azizlar, zaif va kuchli tomonlaringizni yozib chiqishingiz va shu kamchiliklaringizni tuzatishingiz bu siz uchun vazifadir. Sog' va salomat bo'ling.